Video muloqotlar platformasi bo'lmiş Zoom Tiananmen maydoni voqealarini onlayn xotirlashga mezbonlik qilgan Amerikadagi faol guruhning akkauntini vaqtincha yopib qo'ydi. Xotirlashda xitoylik faollar ham ishtirok etgan. Zoom akkauntning mahalliy qonun talablariga ko'ra yopilganini bildirgan, ammo bu qaysi davlat qonunlari ekaniga oydinlik kiritmagan. Hozirda akkaunt qayta tiklangan. Bu pandemiyaga qarshi kurashga bosh qo'shgan Yaponiyaning yangi roboti. Mira Robotics kompaniyasi ishlab chiqqan Ugo nomli robot ultrabinafsha nuri yordamida eshik tutqichlaridagi viruslarni yo'q qila oladi. Ugo'ni oyiga 1000 dollarga ijaraga olib, undan qorovul sifatida jihozlarni tekshirish va hojatxonalar tozalashda foydalanish mumkin. 1957-yildan buyon ilk bor yirik import-eksport yarmarkalardan bo'lmiş Xitoydagi Canton yarmarkasi pandemiya tufayli onlayn o'tkazilmoqda. Tashkilotchilar dunyo bo'ylab 400 mingdan ziyod mahsulot ko'rgazmaga qo'yilishini ma'lum qilgan. 12600 dan ortiq kompaniya o'z mahsulotining surati, tavsifi, videolari, 3D ko'rgazmalarini allaqachon yuklab bo'lgan. Formula E avtomobillar poygasi ayni paytda rasman to'xtatilgan bo'lsa-da, poygalar virtual tarzda davom etmoqda. Belgiyalik Stoffel Van Dorn katta finalda ikkinchi bo'lishi ortidan uyda poyga qil challenge virtual seriyalarida g'olib bo'ldi. Tashkilotchilar tadbirni xayriya uchun pul yig'ish maqsadida uyushtirganlar.